أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش معلوماتlarımız أورولار توستيم كتياترودي دوام ettirəmiz إن تيز بوبولادىغان إن دەھشەتلىك أورولاردىن بىتتاسىنى خۇدا خالىسا الله تالا قادىر قىلغىنىچە چۈشۈنتۈرۈپ ئۆتۈپ كېتەمىز بۇ أورۇق ota qattiq bo'ladi. Insonga ta'sir doiralari, holatlari, har xil kasallik keltirib chiqarish holatlari nihoyatda kuchli bo'ladi bu og'riqda. Bu qanday yo'q? Qayerda, qaysi paytlarda sodir bo'ladi? Bu suyakdagi og'riqlar, suyak og'riqlari. Bu ota og'riqlarni ham eng qattiq hisoblanadi. Bu qanday? Qanaqangi? Suyak og'riqlar to'g'risida ham hali yuzlab ma'lumot berib o'tib ketamiz. Bitta eng dahshatlisi tez bo'lib sekin ketadiganini berib o'tib ketamiz hozir. Tez berib bo'lib tez boshlanib sekin o'tib ketadigani bu qanaqa? Qanday? Mana Alloh taolo insonni mana suyak sistemalarini juda chiroyli holatlarda qilib qo'ydi. Bazı bir bizi ayıp haletlerimiz, uzumuzu bir parvalikimiz, ahmiyetsizlikimizi evazige, hazırlık etken ağrılarımız keçikip kalıştık. E keçikip kalı diye. Ondan ki her isi haletler götüp etse, o uzudan başka herkeseliyledi balalar taşıyor. Köpeyip, köpeyip, köpeyip kötü oradı. Asaslı davalaştık, umuma hali insanda üstüne çıkıp kalı. Bu qanday? Bu suyakdagi og'riqda qanaqa turi? Qanday turi? Bu tez kelib, sekin ketadigan, insonni butun tanasini larzaga savaradigan, inson uchun o'sha og'riqdan boshqa narsa ko'ziga ko'rinmaydigan og'riq, bu suyaklardagi issiq o'tgan suyaklarga sovuq shimdirib qo'yishlik. Biz bu narsaga kattalarimiz, eski odamlarimiz sal ahamiyat beradi. Belingni baylar. Issiqroq chiq. Endi mana sandal degan narsalar bo'ladi. Yo bo'lmasam, qum. Suyaklarni istadigan. Ular suyaklarni konkret istadi. Kigin. Mana parxonalarda, hammom parxonalarida endi palxonada bir chiqib tushligida bosh miya bitta holatga kirganligi uchun uni suyagini ochsa qizitib yubormaydi. Butun tanada bo'ladi. Undagi holat. Palxonada u yerda shunaqangi bir holatlarga palxonaga o'xshagan holatlarda ko'proq ishlashlik. Doimiy ravishda u yerda picha-picha bo'lishliklar evaziga suyagi siqsiniz, singib qolishli holatlar. Birdaniga kirib, birdaniga chiqishlikda bosh miya suyakka bermaydi sir. Butun tanaga berib chiqaradi. Endi parxonani ham hisobga qo'shganimiz, u yerda ishlashlik. U yerda ko'proq bo'lib qolishlik. Masalan, kimdir massajchilik qiladi. Misolda, shunaqangi holatlari ham bor. Kimdir yana biror bir nima deymiz? Ish bilan yerda bor. Undan tashqari. Har xil issiq o'tkazishliklar. Masalan, sham deymiz, sham olishliklar. Sham olishliklar. Yo, o'shunga o'xshagan bir fizioterapiya deymiz, o'shunga o'xshagan bir muolajalar qilishlik. Yo bo'lmasam mana issiq suyaklarga issiq o'tkazishlik, yo'q, o'ta issiq darajada barobar nimalardan har xil narsalardan foydalanishlik. Masalan, mashina deylik, qora mashina, qizil mashina, har xil mashina unga chiqib turib, kunni issig'ida. Ba'zi odamlarda sovuq o'tgan boshqa bo'ladi deb turib, hamma yog'ini yoqib olib turib, avtoga qo'yib qizdirish holatlari.
یا با مثلا ملگه خر خلال پلاج دیمز می اوشین جوش اگر دیگه حالت لرده یا با مثلا خر خلال qizdiradigan biror bir narsalar bilan, texnikalar bilan qizdirishlik yo bo'lmasam, ya'ni borka sexlari deymiz, shunga o'xshagan nimalarga ishlashlik. Ishlayapti, issiqlik darajasi to suyakgacha o'sib, suyakni qizdiradigan darajada haligi joyda issiqlik energiyasini suyak olyapti. Endi bunday holatlarda o'ziga yarasha texnika xavfsizligi deymizu, shu narsalarni qilishligimiz shart bo'lib qoladi. Bunday holatlarda albatta to tashqi havo, tashqi muhitga moslanguncha. Yo unda joyda ishlaydigan odamlar, men borib bunday holatda cho'milaman. Yo bo'lmasa, mana u joydan isib, suyaklarga issiq o'tgani chiqib turib, nimalarda turishligi, skvaz deymizu, nima deydi haligi? Shabadali joylarda turishligi yo ventilyatsiyadan shu ba'zi odamlar yuzini qo'yib olib, mahkamaligi nima deydi? Voy sovutmasam bo'lmaydi deb. Yo bo'lmasam konditsionerli xonalarda o'zini tashlab kendaligi yo issiqda shunaqa meni shim shu deb turib, o'shunday holatlarga o'zini nima qilishliklari. Yo bo'lmasam terladi, terlagandan keyin havo har xil holat bo'lib turibdi, qum sezonlari yo'q, boshqa bir holatlar deya. Terlagan holatida shabadali vaziyat joylarda turib qolishdik. Bunday holatlarda sovuq asigan, qizigan suyaklarda ich-ichiga o'tib ketadi. Sovuq o'tirib qoladi. Shun bilan og'riq boshlanadi. Inson bo'lgandan keyin ayirida bu yerida deb bu suyakda issiq o'tgandan keyin sovuq issiq suyakda sovuq shimib qolishlik holatini bitta-bitta hozir aytmaymiz. Uni beradigan ta'sir doiralarini xulosasi sekin-sekin bo'lib-bo'lib ma'lumot berib ketaveramiz. Endi shunday holatlarda issiq singan suyaklarga sovuq singdi. Nima bo'ladi? Bunda dahshatli og'riq boshlanadi. Qayerdan, qaysi tomondan kelyaptaligini inson ham bilolmay qoladi. Masalan, voy dod dedi, qo'lim, yo oyog'im, belim, yuzim, boshimdagi og'riq, ko'nglarim aynitoryapti. G'alati bo'lib ketyapti. Belimni ko'tara olmay qoldim. Shu darajada qattiq bo'lyapti. Keyin oyoq qismidagi og'riqlarda yo ko'krak og'rig'i yo ichki og'riqlar og'riq shu daraja qattiq bo'ladiki uni Alloh taoloni o'zi biladi, og'riyotgan odamni o'zi biladi. Har qanday bir tomografiya deysizmi, boshqa deydimi, bo'lay deydimi, nimaga tushsa qat'iy nazar bu narsani avvalini eslalmaguncha bu narsaga tashxis qo'yib berish olmaydi. Nimaga? Og'riq qattiq bo'laveradi. Etdanmikin, betdanmikin, miyadanmikin, ano joydanmikin, mano joydanmikin, yo bo'lmasa jinkashlar darrov shundan ham foydalanib oladi. Dedi, jin tiyibdi deydi. Chekkanda ham qolonaqa jin tiyibdi, tuson joyga siyib qo'yibdi, u bo'pti, bu bo'pti. Jin chiqarish kerakdi, vali bechara o'zi azobda turibdi, haligini savalab yotishaveradi. Bun bilan u effekt oladimi, yo'q, effekt olmaydi. Aytamiz, jin kirib kasal qildi, yoki jin chiqib shifo topdi desa, Alloh taolaning dard berguchi sifatini, shifo berguchi sifatini inkor qilguvchilar, ya'ni kofirlar safida bo'lib qoladi. Bilib qo'yishsinki, hech qachon jin insonni kasal qila olmaydi. Bu yerdagi kasallik suyakda simib qolingan sovuqdikidan isigan, qizigan suyaklarga simib qolgan sovuq og'riqlar. Og'riq qayerda, qaysi holatdan boshlandi? Qayerida ketyapti aytib bera olmayman. Hozir qarasa masalan quymich
bo'ladigan bo'lsa, yerda yasab sussi masalan. Xo'sh, son oldi tomon, boldir orqa tomon. Xo'sh, barmoqlar, tepa tomonlar, oyoqlarda muzlab ketishli holatlar. Tushunmaydi, nima bo'lyapti tushunmaydi. Og'riq, ko'chigan og'riqlar, siljigan og'riqlar, bir xilda ushlab turgan. Bu narsaga aql yetmay qoladi hali insonda. Nima bo'layotganini bilmaydi. Og'riq, og'riq, og'riq. Bu narsa davomiy holatda hali insonni kechasi-yu kunduzi qiynaveradi. Buni og'rig'i bitta mahal deb turib, bitta mahalni o'zida qo'zg'amaydi. Doimiy ravishda. Erta bilan tursa ham shu og'riq bilan, kechqurun yotsa ham shu og'riq bilan. Kunduzi yursa ham shu og'riq. Sal kun holat issiqli boshqa bo'lay, bir quyosh taftiga solib yotishda sal taskin topgandek bo'lib uxlab qolish holatlari, sal taskinli holatlarini sal sezadi. Lekin bu og'riq bum bilan mayda chuyda narsalar bilan qo'yib yubormaydi. Buni davolash, bu og'riqdan qutulish, xudo xohlasa hozir chiroyli holatda tushuntirib o'tib ketamiz. Alloh taolo qodir qilganicha, albatta bu narsadan qutulib olish mumkin. Lekin buni og'rig'i o'ta qattiq, bekarga aytganimiz yo'q, dahshatli og'riq. Bunga uncha munchadan bardochdan bera olmay qoladi. Dod deydi, "Yo Rabbim, o'zing ko'targin, qattan keldi, nima bo'lyapti, ahli yetmay turaveradi." Uncha muncha odam bu narsaga fikrlarini ham qaytdan kelganini ham aytib bera olmaydi. Qanday xodim bo'lishida, u professor bo'lib ketadi, unga qiziqi ham yo'q. Bu narsani bilib olishlik juda qiyin. U tavsiya, bu tavsiya, har xil tavsiyalar chiqish holatlarida og'riq yana ham kuchayadi, yana boshqa joyga yugurgan, aqa yugurgan, baqa yugurgan bo'lib yuraveradi. Endi qarangki, shifosiz kasallik bo'lmaydi deyapmiz. Bu og'riqlar ham xudo xohlasa 100%ga 100% ko'tariladi. Endi shunday holatki, buni birinchi holat darajasiga chiqishli shart bo'ladi. Ya'ni qizigan holatiga qat chiqilinadi bu suyaklar. Keyin sovutish sistemasi qumda sovutish deganimizdek, qumdan keyingi sovutish. Bir haftadan oshiq vaqt ketadi, xudo xohlasa ki, normativ holat ushlab oladi. Xo'sh, unda nima, qanday uslublar bilan foydalaniladi? Bu suyakdagi dahshatli og'riqda shunday bo'ladiki, o'zi ko'pchilik nimalar gumon qilaveradi, masalan, liboy manman degan bu asab sistemasi bilan shug'ullanadiganlar aytadi, asab bizda u bo'lib qoldi. Asab safa bo'lib qoldi. Anunda qilib qoldi. Yo bu bo'lib qoldi, u bo'lib qoldi deb boshlanadi. O'zi aslida buni yo'qotishdi uslubiyatni birinchi holatiga chiqaramiz. Keyin suyaklarni sovutish bo'yicha bu o'sha bergan necha yillar oldin bergan ma'lumotimizdan foydalangan holatda bu narsadan 100%ga 100% chiqib ketamiz. Endi yoz holatlari bo'ladigan bo'lsa, albatta suyakni qizdirishlikda eng oson, eng to'g'ri uslubiyatlaridan bittasi qum hisoblanadi. Qum suyakni qizdiradi. Qum muddat bunaqangi og'riqlarda 7 kundan tepasi, bir 11 kun, 15 kungacha ham shunsa bo'laveradi. Qumda holatiga qarab turib, haligi insonni ko'tarish darajalariga qarab turib, o'sha joyini qumga ko'mishlik. Endi shunday holat bo'ladi, u yerdan sovuq tezib ketadi. Qumda ham haligi narsani his qiladi. Sovuq tezib his qiladi qumda ham. O'zi qumga tushyapti. Chiqayotgan sovuq tezib, suyakdan chiqayotgan sovuq tezib his qiladi. U bir kun, ikki kunda qutulmaydi. Uch kun, to'rt kunlarda og'riq masalalari paysal topishni boshlaydi. Yetti kun, sakkiz kunlarda bu narsadan xudo xohlasa forig' bo'ladi. O'sha boshida muzdek chiqayotgan ter oxirgi holatlarida ter chiqmay qoladi. Issiq, qizish holatlari kuzatiladi. Shu bilan qumda bu narsa yakun bo'ladi.
Endi qumga tushdi. Qumdan keyin kesqininda borgandan keyin o'sha sistema joylariga boshdan oyoq asalda ilimida suvga aralashtirilib, polni asal surtiriladi. Toza asal bilan ishlov beriladi kesqurin. Kunduzida qum bilan. Endi shunday holat shu suvga tushsak, anoga tushsak, manoga tushsak deydi. Ko'pchilikda endi yo shunaqalar tavsiya qilishadi, shu suvlarda, shu vannalarda boshqa bir. Yo'q, qum bilan ham ekaga olmaydi. Nimaga deydigan bo'lsa, shu suv tashqi asab sistemasiga foydasi. Bu yerdagi holatlarni sovuqda chiqib, siqib chiqarishlikka foyda qilsa, suyak sistemasiga borib, suyak sistemasidagi holatlarni tozalab bera oladi. O'shuning uchun qum birinchi o'rinda turadi yo'q. Keyingi holatlariga sham tavsiya qilamiz. Shamlar bor-ku. U sham ham sal uzoq muddat turoq turiladi. Yo bo'lmasam sandal. O'rik o'tindan sandal. O'rik o'tindi. Cho'g'ini qilib turib, sandalga kirishlikni tavsiya qiladi. O'rik o'tinda ham yaxshi xislatlardan bittasi ichidagi suyakka cho'tgan sovuqda so'rib olishdi. Unda ham o'zi o'rik o'tinda sandalda yotsangiz ham muzdek ter chiqadi. O'zi suvda yotsangiz, ter muzdek ter chiqadi. Uni ham o'sha ter chiqmay qolganga do'g'ri. U sandalga kirishlikda yupqa qilib asalli suvda surtib yuborilgani ham xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin sandal ma'lum bir payt qilingandan keyin sandaldan masalan mana 2 soat turamiz, 4 soat turamiz, 5 soat turamiz. Undan keyingi holatda ham asal qo'yib turib, xuddi hali qundabrabotga qilingandek suyaklarga asal qo'yiladi. Asal qo'yiladi, xudo xohlasa, bu yerdagi holatlar normativ holatda inshaalloh ishlab ketadi. Keyin yana issiq o'tkazish uslubiyatlaridan boshqa masalan biz mana butun dunyo bo'yicha gapiriladi-da boshqa yurtlarda ham har xil masalan xalq tabobati deymiz. O'zlarini suyakkacha o'tkazadigan issiqlik o'tkazish uslubiyatlari o'shalardan ham u yerdagi sharoit holatiga qarab turib foydalansa bo'ladi. Masalan, u joylarda masalan qum degan narsa bo'lmaydi, misol. O'ziga yarasa bir nimalar bilan foydalansa bo'ladi. Yo bo'lmasa masalan u Sibirlarda deylik, sovuq joylarda deylik, tarxona. Tarxonada foydalansa bo'ladi. Tarxonaga kirishlikda nima qilinadi deyladi yo bo'lmasa unda ham asal qo'yib kiriladi. Aytganimizdek, asal ichki sistemadagi holatlarga ham ta'sir doirasi nihoyatda kuchli. Alloh taolo uni Qur'oni Karimda shifo degan asal bu narsani suyakka o'tgan singan og'riq, ya'ni sovuqda siqib chiqarishlik quvvatida xudo xolasa asaldan foydalangani xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bunda ham tarxonada ham xuddi hozirgi aytganimizdek holatlarda chiroyli holatlarda foydalanilsa inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Undan tashqari o'sha aytganimizdek, masalan, yuzi, masalan, novvoylarda ko'proq bo'ladigan suyak sistemalarida sovuqchilik holatlari. Yana shuni davom ettirgan holatlarda, holatlarda tashqarini ko'rsatmasdan turib, birinchi darajadagi issiq o'tib turib, suyaklarga cho'tgan holatiga chiqarib olsa, xudo xolasa ish o'rnida ham qilsa, xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin albatta bundan asaldan foydalaniladi. O'sha holatda ham asaldan surtgan holatda, yuz asalli suvda yuzini yuvgan holatda u shishini davom ettiradi. Og'riqlarga esa sabr qiladi, to suyakdagi og'riq o'tgan sovunlar chiqib ketgunga qadar, xudo xolasa. Shu bilan xudo xolasa 100%ga 100% tartibda bo'ldi. Lekin bu og'riq tez keladi, ketish darajasi aytganimizdek 7 kun, 8 kun, boring 10 kun, 15 kungacha borsa, undan keyingi 7 kun, 8 kunlik, yana bir hafta 10 kunlik parhezi bilan. Lekin buni ham o'tirib olib, doktor sinab qo'yib eslash kerak, o'ylash kerak. To'xta, hamma har xil narsani tavsiya qilaveradi. Anondaqa qilgin,
kerakli cho'chqani surtgin, ot yog'ini surtgin, u qigin, bu qigin degan nimalari ko'payib ketaveradi. Lekin bu narsalarni ehtiyot bo'lmaydi. Endi masalan, qadaridan biz yog'ladi, qadaridan ham foydalanamiz. Bunday holatlarda, keyingi chiqilgan holatlarda og'riqlarni qoldirishga o'rdak yog'idan foydalanib turilsa bo'ladi. Uni qadarida qizdirishlik bor. O'rdak yog'idan masalan qumdan chiqildi, kerimiz asal surtdi. Asaldan keyin 2 minutdan keyin o'rdak yog'ini yupqa qilib surtib yorsak bo'ladi. Lekin har xil boshqa bir tabiiy yo bo'lmasa nima deymiz? Tabiiyki, xaltobobatining boshqacha usuliyatlari bilan yo bo'lmasa bir meditsinani bog'liq qoldiruvchi boshqa bo'layu nimalari bilan bu narsadan chiqib keta olmaydi. Faqat suyak, qizigan suyak, yana qizigan holat darajasiga keladi. Sovishlik holati normativ holatda biz aytib o'tgandek holatlarda sovutilinadi. Xudo xohlasa bu dahshatli og'riqdan 100% ga 100% qutiladi. Endi bu og'riqda dahshatini qarang. Masalan, oyoqda misol keltiradigan bo'lsak, oyoq, oyoqdan tashqari, oyoq og'rig'idan orqa miyada og'riqlar berishdi. Bosh og'riqlar, ko'zi tayi, uyqusizlik. Endi bu dahshatli og'riq bo'lganligi uchun bittadan yana keyingisini keltirib chiqardi. Uchun bu narsani hozirgi aytgan holatlarimizni o'zining ishi holati aytganimizda do'ppini olib qo'yib eslab to'xta nima bo'lgan edi? Nima bo'lgan edi? Hammasini hisob kitobini olsin, xudo xolasi yaxshi. Yaxshi, biror bir savollar bormi? Bir hafta 10 kunlik parhezi nima? Bir hafta 10 kunlik parhezi shunday holatki, suyak qizigandi parhezi, qovun, tarvuz, ya'ni suv darajasi ko'p bo'lib ketadigan narsalar, masalan, yilganda asosan masalan, qovun tarvuzni, qovunni ham bitta tishlasiz, dittagina masxonada xolos, qolgan hammasi suvda. Pishmagan suvlar, qaynamagan suvlar, qovun tarvuz, shaftolilar, shunga o'xshagan, yani hamma joyda har xil bo'lmaydi. O'shlaqangi narsalardan, keyin sovuq narsalardan, foydalanishlik mumkin emas. Qaynagan suv, bu ham issiq holatda, ilojini borsa ko'k choy iste'molini ham tavsiya qilamiz bunday holatlarda. Kompurtlar bo'ladigan bo'lsa ham bo'ladi, endi chaqqa holatlari bo'ladi. Lekin isitgan holatlarda. Sovuq suvga qo'l urilmaydi. Sovuq suv bilan tahoratlar olinmaydi, mustahablar qilinmaydi. Bunday holat ketayotgan bu protseslarda. Ishlatilganda hammasiga issiq suv. Ilojini boricha qaynar ilimini bo'yoq suvdan foydalangani, xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'lur. Keyin yuvinishlik, cho'milishlik, boshqa bo'laklarda ham jasinga bunaqangi cho'milib yuborilmaydi, suyakni sovutishlik jarayonlarida. Issiq suv bilan tez yuvinib, tez atiladi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, tashqariga chiqayotgan issiqlikda yana biz ichkariga haydab olishimiz kerak emasda. Suyaklar me'yorda sovib olish kerak. Tushuntirdimmi? Buni parhezlari shu. Endi iste'mol masalalarida masalan, arab xurmolari, o'zimizning xurmolar bo'lmaydi. Ketdi, xurmolar bor, ular bo'lmaydi. Arabiston xurmolaridan, issiqlik narsalardan iste'mol qilib, turilgani xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Nima bo'ladi desa, issiq o'tgan ichki organizm, ichak, bu sistemalar ham chiroyli me'yorda sovib qoladi. Keyin har xil g'aldir-g'uldir, shuldir-shuldir qorilar ham bo'lmaydi. Chiroyli holatlarda organizm hazm doiralari ham joyida ketaveradi. Shuning uchun buni parhezi xudo xohlasa, inshaalloh chiroyli qilib oladigan bo'lsa, o'zi ham haligi inson ham aytadi, alhamdulillah, barakani o'tdi. Bo'lmasa kerak bo'lsa, yeyi morfini ham og'rig'ini qoldira olmaydi-da. Hali boru asvol kunlarda og'riq qoldiradi. Uncha munchasi bu narsaga nima deydi? Uncha narsani sen kimsan demaydi yo'q.
tushuntirardimi? Uni ko'paymar ketishga boshlab o'tganlar bilan. Bering savol ijtimoiy tarmoqda. Tesla bering. Qaytaraman. Tamam, salom. Valiki bo'lsam, tez savolingiz bo'lsa bering bo'lmasang qizim. Keyin boshqa narsangiz bo'lsa keyin so'raysiz. Tamam, men bu qo'qim bo'g'ib qolyapti. Hozir birinchisida ijtimoiy tarmoqda bog'langan edingiz-ku, men bu to'g'risida qancha ma'lumot berib o'tib ketdim. Faqat buni zaps qilgizdirmadim shekilligi, qilmay qo'yaveringlar dedim. O'shundan foydalaning qizim, bo'ptimi? Asal, limonli asallardan keyin tepa tomondan ham asal qo'ying. Bo'ptimi qizim? Burundan ham asal o'tib ketdi. Tushunmadim? Albatta, ay aytib o'tdim-ku, bog'lar eshitishingizmi gaplarni? Yo'q, uni eshitganman. Yo'q, xulab qolgan ekansiz. Tomoqqa asal qo'yib turing, burundan asal o'tkizib turing. Keyin yotishingizda mulkizga ham asal bilan aloe guldan qo'yib yoting. Bo'ptimi qizim? Xo'p, boshqa yana kimda savol bor? Bormi savollar? Oralar bo'pti, assalomu alaykum. Rahmat, yaxshimisizlar, kechmisizlar? Men 86 ga kirgan taom borlarda, kuraklarni orasida og'riq juda ham qattiq bo'lib qiynalayapti. O'shaning uchun qanday davo qilish kerak? Unga ham asal qo'yib turasiz, ikkita kurak o'rtasiga. Keyin yoshi ulug' ekan, bo'yin tomonga doim bir sochiq holatda, sochiq qo'ygan holatda kiyintirib turinglar yaxshi bo'ladi. Asal har kuni kechqurunda qo'yib beraman. Bo'ldimi? Ichishlar ham mumkinmi asal? Ha, albatta. Piyoladagi dog' suvda choy qoshig'ini asal qilib ichib tursin. Xo'p. Piyolada? Ha-ha. Xo'p. Bo'l, assalomu alaykum. Ha, ulug'ni nazar.